Assalomu alaykum. G'alaba bilan tabriklayman. O'yin haqida fikrlaringiz? O'yin yaxshi, qiziqarli bo'ldi. Ikkala jamoa ham yaxshi, chiroyli mazmunli futbol ko'rsatdi. Endi shu raqib jamoada birinchi bo'limda qizil kartochka olgan sababli biroz qiynalib qolishdi. Shunga qaramay oxirgacha harakat qilib o'ynashdi. Turnir va tashkilotchilik haqida nima deya olasiz? Ajoyib turnir, men fursatdan foydalanib Toshkent futbol assotsiatsiyasiga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana shunaqa yanvar oyida o'yin amaliyoti bo'lishi uchun, mavsumga tayyorgarlik yaxshi bo'lishi uchun mana shu musobaqani tashkil qilishgani uchun minnatdorchilik bildiraman va futbol assotsiatsiyasida uzoq yillar davomida mehnat qilib kelgan Gennadiy Yermakov va Hoji Akbar Atajonov, ular rahmat qilsin, xotiralariga bag'ishlab ajoyib ishga qo'l urishdi. Shuning uchun xursandmiz. Turnir yaxshi, haftada bo'ldi, qanqovda bo'ldi. Ularga shu birinchi o'rinni tugatdik. Yaxshi, komanda bilan harakatda birinchi o'rinni olib chiqdik. Turnir va tashkilotchiligi nima deya olasiz? Rahmat, shuni yaxshi turnir vaqtida qilishdi. Chempionat degan tayyorgarlik. Doirasi yaxshi boshlaymiz. Hakamlar saviyasi qanaqa? Yaxshi, yaxshidir.